Assalomu alaykum bolalar. Hormanglar, charchamay yuribsizlarmi bolalar? Yangi o'yin chiqibdi. Shu yangi o'yinni bugun Adinexbet Bookmaker'da o'ynab ko'ramiz. Bilmayman qanaqa beradi hali. Birinchi marta o'ynashim, ikkinchi marta o'ynashim, bir marta o'ynab ko'rdim. Endi ikkinchi marta o'ynab ko'ryapman bolalar. Lekin o'yinni hali beri uncha tushunganim yo'q. Qanaqa beradi? Bonusga sotib olsa bo'layotgan mana bu yoqdan. Keyin mana bu yoqdan bonuslar yo'q. Mana bu yoqdan nima berishlarini ko'rib chiqsanglar bo'ladi. Chun bolalar nima qilamiz? 4000 so'mdan mayli qo'yamiz. 25 ta aylantirishga 4000 so'mdan qo'yib qo'yaylik, aylantirib qo'yamiz. Bolalar Adinexbetda harakat qilyapman. Adinexbet Bookmaker'ni so'nggi va yangilangan versiyalari kimga kerak bo'lsa, dasturlar kanalimizdan yuklab olasizlar. Dasturlar kanali silkasi mana shu video kommentariyasida qoldirib ketamiz. Albatta o'tib dasturlar kanalimizdan bemalol mana shu Bookmaker'ni eng so'nggi va yangilangan versiyalarini albatta yuklab olsanglar bo'ladi do'stlar. Qaysi Bookmaker kerak bo'lsa, barchasi dasturlar kanalimizda yuklab qo'yilgan. O'tib bemalol yuklab olasizlar. Bular endi 5300 da harakat qilyapman mana. Ko'rsatib o'taman. Mana bu yoqda balans ko'rsatiladi. Bu yoqda mana qanchadan urilayotgani. Mana bu yoqda yutgan summa ko'rsatilgan ekan mana. Mana sizlar ko'ryapsizlar. Men ancha strelka qilganimni mana shu yoqda ko'rsatiladi. Pastda короче. Ko'ramizda bugun bolalar, balkim bonusga ushaveramiz. Mana shu 20 talik skaterda aylantirishda. Aytib bo'lmaydi. Bo'lib qolishi ham mumkin. Mana o'sha ikkita skater, uchinchisini ham beradimi? Yo'q, bermadi. Lekin bermadi. Mayli. Mana. Mana shu o'z beryapti, mana o'tgan payti tepadagi x mana 1x 2x ga aylanadi. Ko'rasizlar o'z mana qaranglar. Urdi, tepada 2x ga o'tadi, mana o'tdi. Yana o'tsa 4x ga o'tadi, 4x dan keyin 8x ga. Xullas x lar almashilib ketaver ekanda, mani o'ylashim bo'yicha shunaqa ekan. O'zgina tushundim, endi to'liq qanaqa berishi, qanaqa nima bo'lishini hali tushunganim yo'q do'stlar. Oxirgi spin, shundan keyin sotib olamiz. Ketdi bolalar. Sotib olish vaqti keldi. 300 ming so'm mayli, 300 ming so'mlik spin ketdi. 300 ming so'mlik spindan ko'ramiz qanaqa dollarni berar ekan. Aylantirib oladi, 8x dan boshlaydi. Davay. Ko'ramiz bolalar. Bironta yaxshiroq summani olarmiz. 300 ming so'mdan harakat qilyapmiz. Berish kerak endi. Lekin umuman bermayapti bile. 9 ming. 25. Bile. 25. O'zi katta summadan spin aylantirish kerakmi biladi. Summani berib olsa birdan yaxshi summa berib oladi, bolalar. 4-5 ta skater sotib olaychi, keyin ko'ramiz-da, bolalar. Voy, bilat, 64x ga bordi. 500 ming so'm. Yaxshi 200 ming so'm foyda berdi unisida. Unisida yaxshi foyda bilan chiqardi, gap bo'lishi mumkin emas. Endi bolalar summani ozgina ko'targan holatda 8 ming so'mdan 25 ta spinga qo'yamiz, ketdi. Oralaringizda bolalar bonusga qiziqadiganlar bo'lsa, bonus olish uchun mana shu Adinexbetdan yangi akkaunt ochasiz va ro'yxatdan o'tasiz. Ro'yxatdan o'tayotgan paytda promokod degan joyga bolalar ekranlarni tepa qismida ko'rinib turgan Legend 23 promokodimizni yozib qoldirasiz. Va bolalar hisobinglarni to'ldirasizlar va sizlar birinchi qilayotgan depozitinglar uchun $500 dan $1800 bonus, undan tashqari haftaning har 3 kunda promoballar, promo cashbacklar, VIP cashbacklar berib boriladi. Albatta o'sha bonuslarni aylantirib, oborot qilib, albatta asosiy hisobingizga o'tkazib olishingiz mumkin. O'tinglar shuning uchun Legend 23 promokodini Lebboy kontoradan ro'yxatdan o'tish davomida yozib qoldirib, albatta bonuslarni qo'lga kiritishingiz mumkin do'stlar. Davom etamiz yana 5600. Davom etamiz yana. Ketdi bolalar. Davay. Yana.
ham bo'ladi-da, shu 800 ming so'mdan sotib olamiz keyin. Oxirgi spin. Xullas 600 minglik spin ketdi. 600 ming so'mlik spinni ko'ramiz endi qanaqa berar ekan. Yaxshi yutuq qo'shqayapti. Yaxshi o'yinga ushqayapti, lekin maksimum qancha berishini bilmadim, lekin ko'ramiz hozir qani. Normal yutuqlarni berib yuborar. Oxirigacha. Voy bilet. Tak, 236 ming bergan. Hozircha 294 ming. Ikkita spin. Yo'q, minus bilan chiqdi bunisi. Bunisi minus bilan chiqdi, afsuski. 326 ming. Xullas boki bolalar. Bunday qilamiz, qaranglar. 308 mingdan o'nta aylantirishga qo'yamiz, ketdi. Orada bitta yaxshi choqqonlikda shu bilan normalniy to'xtatib qo'ysak bo'ladi. Qani berarmikan o'zi, berish kerak lekin. 308 ming so'mdan harakat qilyapman. Normalniy balans deb qo'yadi bu. Bila bermayapti-yu. Voy bila, 30 ming so'm. To'g'ri. Voy bila, bermadi bolalar. O'qiz ekanda xullas biznes. Aytdim, o'yinni tushunmasa qiyin. O'yinni tushunib o'ynasa, lekin normalniy bonuslar, normalniy summalarni berar ekan. Tushunmay o'ynasa bolalar vashi o'qiz boradi bu o'yin. Umuman o'qiz boradi. Shu tomonlari ancha yomon. Biznes o'qdik bolalar, afsuski. O'qdik. Bilet. Oxirgi summa. Oxirgisi 82 ming pul qoldi. Ketdi bolalar, tamom. Aytdim bolalar, bu o'yinni tushunib o'ynash kerak. Shuning uchun aytaman, tushunib o'ynash kerak bu o'yinni. Tushunmay o'ynagandan keyin shuni yutqazishlar ko'payib ketaveradi bolalar. 8 ming. 2900 so'm qoldi bolalar. Xullas, nima deymiz bolalar? Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zinglarni doimo ehtiyot qilinglar, hech qachon azartga berilib ketmanglar. Telegram va dasturlar kanallarimizning silkasi mana shu video kommentariyasida, o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Demak, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga omad bo'linglar.